Mercedes-Benz kompaniyasi Gelikning to'liq elektrda harakatlanadigan versiyasi G580 ni rasman taqdim etdi. Elektromobil 579 ot kuchiga ega 4 ta elektrodvigatel bilan jihozlangan. G580 100 km tezlikka chiqish uchun bor yo'g'i 4.6 soniya kerak bo'ladi. Batareya sig'imi esa 116 kWh-ga teng. Bu batareya yordamida bir marta to'la quvvatlanish bilan 473 km masofa bosib o'tish mumkin. Elektrogelik tezkor quvvatlash funksiyasiga ega bo'lib, batareyani 10% dan 80%gacha quvvat olishi uchun bor yo'g'i 32 daqiqa kerak, xolos. Modelning o'ziga xos jihatlaridan biri turgan joyda aylana olish imkoniyatiga ega ekanligidir. Kompaniya bu funksiyaga G-Turn deb nom bergan. Avtomobilning salon qismi esa benzinda harakatlanadigan versiyani deyarli takrorlagan. Ma'lumotlar paneli ham, multimedia tizimi ham bir xil o'lchamdagi 12.3 dyumli displey bilan jihozlangan. Bunday mahluqqa ega bo'lish esa arzon bo'lmaydi. Kompaniya bu modelga qariyb 143 ming dollardan 193 ming dollargacha narx belgilagan. Sotuvlar qachondan boshlanishi rasman keyinroq e'lon qilinishi ma'lum bo'ldi. Barcha yangi uylar bir joyda. Yangi uylar.uz saytida.